Yo va hammaga salom obunachilar. Bu men Sirkvey va bu videoda biz yana horror olamiz. Bilasizlarmi nimaga? Bir kunda 3 ta video, ну 3 ta video, ha. Bilasizlarmi nimaga? Uzr video qo'ymaganimizga va o'shaning uchun uzr so'rash uchun yana bitta video chiqardik. Mayli, so'rashib olinglar sizlar ham. Yo, hammaga salom aziz obunachilar. Bugun men Hacker Hero 777. Bugungi biz videoda horror 3-qismini olamiz. Agar video yoqsa, like va obuna bo'linglar. Biz yangi yilgacha 100 ta bo'lib olishimiz kerak. Ha, ertaga yangi yil. Jon O'zbek Pro sana salomlashma. Yo, hammaga salom obunachilar. Bugun men Jon O'zbek Pro. Bugungi videoda esa men mana sinfni o'z уже o'tirib turyapti, o'tirib turyapti, zaryadka qilyapti. Xullas ketdi obunachilar. Mayli, obunachilar ketdi. Obunachilar ketdi. Men bilaman, playni bosamiz, ketdi. Bilaman, mana turib qo'ymas. İshlamayapti. Ana, don, loading, loading. Ana bo'ldi. Ketdi. Sen уже kirib bo'ldingmi? Men manitdaman. Mana kirdim. Load. Men tez sekin yuryapman, obunachilar. Nima, обычно yuryapman. Uniki. Men sekin yuryapman. To'xtanglar, stop. Kuchi bo'lsin. Obunachilar ketdi, men sekin yurishni boshladim. Mayli. Endi tez yurishni boshladim, vaqt ko'p ketdi lekin. Sandiq. Day, day, day. O, kalit. Kalit topdingmi? Bo'ldi, ketdik. Voy. Ketdik. Hozir mana nima? Buncha hamma joy qorong'u. Rostdan hamda. Rostdan ham buncha hamma joy qorong'i. Qarang'i. Qorong'i deyapman. Ketdi. Javlon O'zbek Pro. Mana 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 bitta eshikdan biri. Ana ochdim, uni qatyapti obunachi. Mana Fint Hammer. Rostdan bu oyoni o'tyapti. Bu yerda hech yo'q. Bunda ham hech yo'q. Och eshik. Mana bitta mana bor ekan. Bunda ham hech nima yo'q. Bu yerda yopiq eshik. Bor dedim sana. Qochib, Alex. Bet, bet. Ey, o'lay. Bitgan mana. Mana kalit topdim. Kalit kerak ekan. Mana topdim kalit. Mana. Yo'q, qatyapman. Ochdim. Ochdim. Och, brat. Kelinglar. Nima qilish kerak? Mana mana tagida kalit bor ekan deb hazillashdim. Bu yerda hech nima yo'q. Bu yerda lekin richag bor. Sandiq bo'lsa, ochdi. Секретный sandiq. Qani, ana, men ochdim секретный sandiqni. Bo'l, ketdik. Jalol O'zbek Pro. Nima bu? Ekan bu. Berchi menga. Man tushundim, tushundim. Ana oynakni sindirish uchun bo'lsa kerak. Shuni o'ylab turdim. Ha, rostdan ham. Mana, mana mana sindi. Ana o'xshadi. Mana yerda yopiq. Ochiq mana. Ketdik yaqin. Bu ham yo'q. Man ko'chaga chiqib qoldim. Qanday? Ketdi. Ketdi. Man chiqsin. Ketdi. Obunachilar просто ana o'rtog'imiz Anitga qayerda kirib qolibdi-da, o'shaning uchun biz jon siqildik. Man yana daraxtda paydo bo'ldim. O'lib ket. Vizasiz video ko'ramiz bo'ldi, yo'qol. Hazillashdim, hop. Anitda eshik bor ekan. Qayerda? Ana, Hayır. sen ko'rmayapsan. Zombi bormi katta? Zombi bor, man xo'p, xo'p. Mayli. Nimaga sen? Mayli. Obunachilar ketdik, yana qaytdik. Mana u Islombekimizni qaytib bordik. Va hech kim ochiq emas. Bu manit ochiq. Bu buzsang bo'ladi-yu. Buzolmaymiz. Ha, biz Buzolamiz. Men buzolmayapman. Men buzolaman. Buzol bo'lar ekan. Lekin rostdan buzolmayman shekilli. Buzish qiyin Qiyin bo'lyapti. bo'lyapti, undan ko'ra bo'lmasa. Mayli, to'xta, oxir. Bo'ldi, buzilmaydi ekan. Ketdik yaqin. Qattasizlar? Qayerga borib qoldim? Bunaqa ke. Obunachilar, hammaga xayr. Ну, xayr emas, birinchi qism tugadi. Ayam chaqirib qoladi. Mayli, sizlar bilan men edim Sirkvoy Pro, Javlon O'zbek Pro va Hacker Hero 777. Bu birinchi qism tugadi. Mayli, xayrlashib olinglar sizlar ham bolalar. Hammaga xayr aziz obunachilar. Bugungi videoda men Hacker Hero 777 edim. Ikkinchi qism chiqadi. Hammaga xayr, aziz obunachilar. Obuna va like bo'linglar. Javlonchi. Hammaga xayr, obunachilar. Bugun men Jon O'zbek Pro va Hacker 777 Serfeus. Xullas, hammaga xayr, obunachilarga. Obunachilar, bu kalitmi yo nima qo'limdagi? Kalit emas ekan. Mayli obunachilar, like va obuna qo'yinglar. Bu birinchi qismi bo'lsa ham hammaga xayr. Xayr, hesh.